Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Efirda viloyat ichki ishlari boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvi. Bugungi ko'rsatuvimizdan o'rin olgan xabar va loyihalarning qisqacha anonsi bilan tanishib oling. Jomboy tumani 3-chi sektor ish faoliyati viloyatda ommalashtiriladi. Boshqarma boshlig'i Nurobodlik yoshlar bilan uchrashdi. Sog'lom hayot uchun 5000 qadam yurish marafoni. Samarqand tumani ichki ishlar bo'limi mutasaddilari probatsiya nazoratidagi shaxslar bilan uchrashdi. Ma'lumki, har bir sohada choraklik faoliyat natijalari, yutuq va muvaffaqiyatlar muhokama qilinib, galdagi ustuvor vazifalar belgilab olinadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar hamda kadrlar bilan ta'minlash xizmatining 3 oy yakunlariga bag'ishlangan sarhisob yig'ilishi bo'lib o'tdi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasida ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati shahar tuman ichki ishlar bo'limi boshliqlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari, kadrlar bo'yicha mutaxassislari tomonidan joriy yilning o'tgan 3 oy davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobot yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishni viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati boshlig'i podpolkovnik Umid O'tayev boshqardi. Yig'ilish avvalida fuqarolar murojaatlari bilan ishlash bo'limi boshlig'ining hisoboti eshitildi. O'tgan davr mobaynida murojaatlar bo'yicha ishlash sektorlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar, jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan murojaatlarni ijobiy hal etish va ularga huquqiy tushuntirishlar berish. Qolaversa, bu ishlarning barcha shahar tumanlar va sohaviy xizmatlarida olib borilishi hisobi o'rganildi. O'z ishiga sovuqqonlik bilan qaragan shahar tumanlar xodimlari kelgusida jiddiy xatolarga yo'l qo'ymasliklar yuzasidan ogohlantirilib, ularga aniq vazifalar belgilab berildi. Shundan so'ng ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati boshlig'i o'rinbosarlarining o'tgan 3 oy davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobotlari tinglandi. Shahar tumanlardagi har bir holat, yutuq va kamchiliklar keng va batafsil muhokama etildi. Xizmat jarayonlarida xodimlarning o'z ishiga bo'lgan munosabati, ularning o'z xizmat vazifasiga mas'uliyat bilan yondashishi lozimligi haqida so'z bordi. Hisobotlari tinglangan ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati boshlig'ining o'rinbosarlari, jismoniy va jangovar tayyorgarlik bo'limi boshlig'i hamda xizmatning bosh inspektorlari o'tgan davr mobaynida xodimlar tomonidan yo'l qo'yilgan yutuq va muammolar hamda xato kamchiliklarga to'xtalib o'tishdi. Yig'ilish keskin tanqidiy tahliliy ruhda o'tdi. Rahbar o'z so'zida xodimlar oldida turgan burch va majburiyatlarga to'xtalar ekan, ularning o'z xizmatiga vijdonan yondashishiga alohida e'tibor qaratdi. Korrupsiyaning oldini olish, tamagirlikka yo'l qo'ymaslik, belgilangan talab va me'yorlarni buzmaslik to'g'risida ham keng va asosli fikrlar bildirildi. Shuningdek, shaxsiy tarkib bilan ma'naviy ma'rifiy ishlarni samarali tashkil etgan bir guruh shahar tuman ichki ishlar bo'limi kadrlar bo'yicha katta inspektorlarga tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi. O'zbekiston Respublikasi sadoqat bilan xizmat qilamiz. Uch oylik yakunlariga bag'ishlangan yig'ilishdagi tavsiya, tahlil va tanqiddan barcha xodimlar o'zlariga tegishli xulosalar chiqarib olishdi. Jomboy tuman 3-chi sektor faoliyati ommalashtiriladi. Bu haqda tumanda o'tkazilgan amaliy ko'rgazma va seminar doirasida alohida ta'kidlandi. Seminarda barcha shahar tuman 3-chi sektor rahbarlari hamda boshqarma boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov ishtirok etdi. Jomboy tumani 3-chi sektor hududida sektorlar faoliyatini sifat jihatidan yaxshilash hamda hududni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar natijadorligi mavzusida seminar o'tkazildi. Unda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-chi sektor rahbari Rahmat Mamatov, tuman hokimligi, korxona tashkilotlar, shahar va tumanlar ichki ishlar bo'limi boshliqlari ishtirok etdi. Kun avvalida ishtirokchilar eski Jomboy mahallasida bo'lib, sektor shtabi a'zolarining faoliyati, ish hujjatlari bilan tanishishdi. Qayd etish joizki, tuman 3-chi sektor hududida 10 ta mahalla bo'lib, 45435 nafar aholi istiqomat qiladi. Joriy yilda 856 ta oila temir daftarga, 1221 nafar xotin-qizlar ayollar daftariga, 55 nafar yigit-qizlar yoshlar daftariga kiritilgan. Bugungi kunga qadar ularga 1 139 266 so'mdan ortiq moddiy va ma'naviy yordamlar ko'rsatilgan.
Hudud aholisining real daromadlarini oshirish maqsadida Sayxunobod tajribasi asosida ishlar olib borilmoqda. Xususan Nayman mahallasi malinachilikka ixtisoslashtirilgan bo'lib, 200 dan ortiq oila ushbu sohada band. Seminar ishtirokchilari mazkur mahallada ham bo'lishdi. Tajribali bog'bon O'tkir Abdullayev xonadonida tarmoqning istiqbollari haqida so'z yuritildi. Ishtirokchilar 3-chi sektor aholisi mehnat qiladigan bog'bon in vitro laboratoriyasida ham bo'ldilar va bu yerdagi faoliyat ham ko'zdan kechirildi. Shuningdek, sektor rahbarlari Zarafshon mahallasida bo'lib, mahalla yettiligi bilan suhbat qilishdi. O'zaro tajriba almashish jarayonida mahalla raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi va profilaktika inspektori hamkorligining muhimligi qayd etildi. Seminar doirasida Jomboy tuman 3-chi sektorining ish faoliyati va ilg'or tajribalar viloyatimizning boshqa hududlarida ham ommalashtirilishi belgilab olindi. Samarqand tumanida probatsiya nazoratida turgan shaxslar bilan o'tkazilgan uchrashuv doirasida ularning bandligini ta'minlash, ijtimoiy himoyasini muhofaza qilish doimiy e'tiborda ekanligi ta'kidlandi. Hozirgi lavhamizda shu haqda so'z boradi. Jamiyatda bilib-bilmay xato qilgan insonlar uchrab turadi. Ularni to'g'ri yo'lga kirishida barchaning yordami kerak bo'ladi gohida. Samarqand tumanida probatsiya hisobida turuvchi shaxslar bilan tuman ichki ishlar bo'limi rahbar xodimlari uchrashuv o'tkazdi. O'z xatolarini to'g'ri anglab, belgilangan jazoni o'tayotgan va qilmishidan pushaymon shaxslarning kelgusida jazolari yengillashtirilishi ham aytib o'tildi. Ammo berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmasdan tayinlangan jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlagan nazorat ostidagi shaxslarning o'talmay qolgan jazolari og'irrog'i bilan almashtirilishi ta'kidlandi. Shundan so'ng ular ishtirokida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi o'tkazildi. Unda 20 dan ortiq korxona va tashkilotlar o'zlaridagi mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etdi. Bugun probatsiya xizmatining asosiy vazifalaridan biri nazoratga olingan shaxslarni boshqa mutasaddi idoralar bilan birgalikda ularning muammolarini o'rganish, o'z vaqtida hal etish orqali ijtimoiy hayotga moslashtirishdan iboratdir. Bu kabi mehnat yarmarkalari viloyatning boshqa hududlarida ham o'tkazilmoqda. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlanib efirga uzatilayotgan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Jahongir, probatsiya mavzusidan uzoqlashmaymiz. Urgut tumanida probatsiya nazoratidagi shaxslar uchun sayyor sud o'tkazildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Urgut tumani ichki ishlar boshqarmasi hamda jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi tomonidan probatsiya nazoratida turgan shaxslar ishtirokida sayyor sud bo'lib o'tdi. Sud muhokamasi boshqa nazoratdagi shaxslar ishtirokida sayyor tartibda ko'rib chiqildi. Muhokamada o'z xatolarini to'g'ri anglab, belgilangan jazoning ma'lum qismini o'tagan 42 nafar probatsiya nazoratidagi shaxslar o'talmay qolgan jazolardan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Berilgan jazodan to'g'ri xulosa chiqarmagan hamda tegishli cheklovlarga amal qilmagan bir nafar shaxsning o'talmay qolgan jazosi og'irrog'iga almashtirildi. Ya'ni u sud zalidan qamoqqa olindi. Sud tomonidan berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmasdan tayinlangan jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlagan nazorat ostidagi shaxslar o'talmay qolgan jazosini ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan almashtirilishi ta'kidlab o'tildi. Sayyor sud majlisida so'zga chiqqanlar tomonidan probatsiya hisobida turuvchi shaxslarga ularning huquq va majburiyatlari, jinoyatga jazo muqarrarligi, belgilangan tartib qoidalarga og'ishmay amal qilishi to'g'risida tushunchalar ham berib o'tildi. Har galgi ko'rsatuvimizda rahbarlarning joylarda aholi bilan sayyor qabul o'tkazishi va unda fuqarolar tomonidan bildirilgan murojaatlar ijrosi qat'iy nazoratga olinishi xususida xabar berib bormoqdamiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3 sektor rahbari polkovnik Rahmat Mamatovning navbatdagi sayyor qabuli Nurobod tumanining Oqsoy mahalla fuqarolari yig'inida o'tkazildi. Ichki ishlar organlariga ishga kirish, maktabga qo'shimcha bino qurish, yo'l, elektr energiyasi, topishda yordam berish. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3 sektor rahbari Rahmat Mamatovning Nurobod tumani Oqsoy qishlog'ida aholi bilan o'tkazgan sayyor qabuli doirasida fuqarolarning shu kabi turli murojaatlari eshitildi. Yuzma-yuz uchrashuv doirasida yurtimizda xalq bilan faol va ochiq muloqot olib borish, avvalo inson huquq hamda manfaatlarini ta'minlash orqali xalqimizning farovon, baxtli hayot kechirishi uchun munosib shart-sharoit yaratishdan iborat ekanligi qayd etildi. Abdumajid Xalilov ham qishlog'idagi simyog'ochlarni yangisiga almashtirish borasida mutasaddilarga o'z muammosini bildirdi. Murojaatim shundan iboratki, 80-chi yillardan beri qurgan stolbolar chirib ketgan. Ana shularni yangisi bilan o'rnatib beringizlar deb murojaat qildim.
Sayyor qabul asnosida 5 nafar yoshlarga ID kartalari topshirildi. Yuzma-yuz qabulda eshitilgan murojaatlarning qonuniy yechimini ta'minlash borasida mas'ullarga topshiriqlar berilib, ijrosi nazoratga olindi. Aytish joizki, joylarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar fuqarolarning mavjud masala va muammolari ijobiy hal etilishi bilan birga ularning ertangi kunga ishonchini oshirishda ham samarali bo'lmoqda. Nuroboddan uzoqlashmaymiz. Shuningdek, Nurobod tumanidagi qabuldan so'ng boshqarma boshlig'i nuroboddlik yoshlar bilan uchrashdi. Uchrashuv tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Nurobod tumanining Oqsoy qishlog'i 40 adirliklar bag'rida joylashgan. Bu yerda hudud yoshlari uchun barcha sharoitlarga ega bo'lgan IT markazi tashkil etilgan. Yoshlar o'z qiziqishlari bo'yicha IT sirlarini o'rganishmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatov IT markazidagi sharoitlar bilan tanishib, yoshlar bilan muloqotda bo'ldi. Rahbar va yoshlar uchrashuvida boshqarma boshlig'i har bir muvaffaqiyat kaliti bilimda ekanligini, ilm o'rganish insonni komillik sari yetaklashini alohida ta'kidladi. Ularning orzu istaklari, rejalari bilan qiziqdi. Yoshlar uchrashuv davomida 15-chi umumta'lim maktabi oldiga piyodalar o'tish yo'lagi yotqizish, ichki ishlar organlariga ishga kirish, muddatli harbiy xizmatni o'tash tartibi bilan bog'liq murojaat va takliflar bildirishdi. 5 yoshimdan shu IT yo'nalishiga qiziqaman. Bugungi uchrashuvda taklif berdimki, shu professional, ya'ni ustozlar shu IT ga olib kelishsin va bizlarni o'qitursin deb. Muloqot doirasida yoshlar yangi O'zbekiston bunyodkorlari ekanligi, buning uchun yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanish, kitobga oshno bo'lish, yangilik va ixtirolar yaratish, til o'rganish lozimligi qayd etildi. Rahbar va yoshlar uchrashuvida bildirilgan takliflar ijrosi nazoratga olindi. Jahongir sportga oshno bo'lgan insonda charchadim, holim yo'q, kasalman degan bahonalar yot bo'ladi. Shu bois har doim inson sport bilan hamnafas bo'lishi lozim. Viloyat ichki ishlar organlari xodimlari ishtirokida sog'lom hayot uchun 5000 qadam shiori ostida piyoda yurish marafoni o'tkazildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Sportga oshnolik sog'lom turmush tarzi demakdir. Jismoniy mashqlar va sport mashg'ulotlari bilan muntazam shug'ullanish ishchanlikni oshirib, kayfiyatni ko'taradi. Samarqand viloyat ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida sog'lom hayot uchun 5000 qadam shiori ostida tashkil etilgan piyoda yurish marafoni barchani birdamlikka, jismoniy faollikka chorladi. Piyoda yurish sport mashg'ulotlari orasida eng ommaviysi hisoblanadi. Har kuni 20-30 daqiqa piyoda yurish orqali biz ortiqcha vazndan xalos bo'lamiz. Piyoda yurish insult xavfini 34%, yurak-qon tomir kasalliklarini 31% kamaytirar ekan. Bugun viloyat ichki ishlar organlari xodimlari ham 5000 qadam masofani piyoda bosib o'tishmoqda. Allo kayfiyat, tetiklik va hamjihatlik. Harbiy orkestr sadolari ostida boshlangan yurish marafoni ishtirokchilari Xo'ja Doniyor maqbarasidan Registon maydoniga qadar masofada piyoda yurish orqali tabiat musaffoligi, tevarak atrof go'zalligidan bahra olishdi. Har kun sport bilan shug'ullanasiz, menimcha bu marafon siz uchun qiziqarli bo'lyapti, to'g'rimi? Albatta, juda ham qiziqarli bo'lyapti, chunki har doim sport bilan shug'ullangan odamga bu marafon juda ham bir yana ham motivatsiya beradi sport bilan shug'ullanishga. Yurishning vazn tashlashda hamda aql va qalb uyg'unligini anglashdagi ta'siri beqiyos. Fitness mashqlari va parhezda ham muhim ahamiyatga ega. Umuman, insonning o'zini sog'lom va tetik his qilishida piyoda yurish ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Marafon ishtirokchilari ana shu qoidalarga muvofiq harakat qilishdi. Bu 5000 qadam marafonida faol ishtirok etyapmiz. Bu sog'liqqa, salomatligimizni yaxshilaydi. Xodimlarning kayfiyati qanday? Xodimlarning kayfiyati jangovar. Jangovar qo'shiqlar ostida mana sog'lom hayot sari 5000 qadam shiori ostida shaxdam qadamlar bilan yurib borishyapti. Chunki xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, ularni nafaqat o'zini, oila a'zolari bilan ham, turmush o'rtog'i, farzandlari bilan ham shunaqa tadbirlarni ko'proq o'tkazish rejalashtirilgan. Marafon qatnashchilari qo'lida xilpiragan bayroqlar qalblarni ezgu tuyg'ularga to'ldirdi. Yurish sog'lik uchun foydali. Har tomonlama insonni yoshartiradi, sog'lom qiladi, ishga bo'lgan ish kayfiyatini oshiradi. Hozirgi mana shu ertalabki marafondan keyin ham kun davomida bu ish unumdorligini oshirishda bir ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Tetiklik baxsh etadi. Xuddi shunday.
Belgilangan masofani piyoda yurish orqali bosib o'tgan ishtirokchilar Registon maydonidagi finishga yetib borishdi. Bu yerda ertalabki badan tarbiya mashqlari bajarildi. Hozir mana biz 5000 qadam marafonda ishtirok etib, oxirgi finishga yetib keldik. Bu bizga qiyinchilik tug'dirgani yo'q. Buni sport mashg'ulotlari bizning kundalik odatimizga aylangan. Hozir sport mashg'ulotlarini davom ettirgan holda yaxshi kayfiyatda ish faoliyatimizni davom ettiramiz. Bu kabi sport tadbirlarining o'tkazilishi xodimlarning jismoniy faolligini oshirish va sog'lom turmush tarzini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Sport bu sog'lom hayot demakdir. Umid opa bilasizki, viloyat ichki ishlar organlariga bir qator yoshlar biriktirilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi bevosita voleybol sport turini rivojlantirish bo'yicha tashabbuskorlardan biri hisoblanadi. Viloyatimizning shahar tuman 3 sektor rahbarlariga biriktirilgan yoshlar o'rtasida o'tkazilgan voleybol sport turi ana shu jihatlarga qaratildi. Samarqandda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri va viloyat Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyish va buyruqlariga muvofiq yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini ommalashtirish maqsadida sportning voleybol turi bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqalari o'tkazildi. Voleybol sporti bo'yicha iqtidorli yoshlarni aniqlash, tanlash va saralash orqali milliy terma jamoalar zaxirasini mustahkamlash, yoshlarning sportga qiziqishlarini oshirish, ularni munosib rag'batlantirish va sog'lom raqobatni yo'lga qo'yish musobaqaning asosiy maqsadi etib belgilandi. 2004-2005 yillarda tug'ilgan o'g'il-qizlar o'rtasida o'tkazilgan sport bellashuvlari qiziqarli va hayajonli lahzalarga boy bo'ldi. 2 kun davomida tashkil etilgan musobaqa murosasiz va do'stona ruhda kechdi. Hamda g'olib jamoalar aniqlandi. Unga ko'ra o'g'il bolalar o'rtasida o'tkazilgan musobaqada faxrli 3-chi o'rinni Jomboy tumani, 2-chi o'rinni Nurobod tumani va 1-chi o'rinni Samarqand shahar jamoasi egallagan bo'lsa, qiz bolalar o'rtasida o'tkazilgan musobaqada esa 3-chi o'rin Ishtixon tumani, 2-chi o'rin Nurobod tumani va faxrli 1-chi o'rin Urgut tumani qizlariga nasib etdi. G'oliblar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Qadrli teletomoshabinlar, osoyishtalik yo'lida ko'rsatuv orqali sizlarga xabar bermoqchi bo'lgan lavha va reportajlarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.